Еще, хай! Hoy-yoy! Еще, хай! Hoy-yoy! Еще, хай! Hoy! A, farosati yo'q, mo'sasiramay o'la. A bolalarni so'kormang. Hozir hoy-yoy qilib qo'yaman, jim o'tir. Еще, хай! Hoy-yoy! Chiroyli qil, jahl qilmasdan. Еще, хай! Hoy-yoy! Bitta bir. Endi hammasini uyini talashyapsanmi? Dada, olma bermayapti. Meniki bu. Bo'kkini hech yeysanlar mana shu olmani. Dada, hammasini yeyolmaymiz-ku. Yeysan! Tez-tez bo'l, yana bir so'ngka turibdi. Yeysanmi? Ikkinchi aka ukalar narsa talashishgan, Voy dadasi bolalarimga nima qildi? bo'kib qoldi. Endi nima qilamiz? Ha, hozir klizma chaqirganman. Yana o'zi ham keldi. Kimdan boshlaymiz? Rahimboy o'g'lim qaydasan? Zapravkadan chiqdim dada, tinchlikmi? Kim bilan kelading? Shu Ruslan ukam yeysiz. Dada mana hozir qaytyapman, esimdan chiqib qolibdi, uzr. Tez-tezga qo'y yog'i. Bu darmet bolalar dastidan Xonsaroyda Megaplanetda oldida joylashgan Xonsaroy yulduzi loyihasida uy olib chiqib ketamanmi deyman-da. Gazga hayda. Gaz oldim dada. Senga gaz olamiz. Ha, farosati yo'q. Dadam uxlayapti ham demaydi. Boshimda, qoq boshimda. Xo'p. Hozir somsaxonaga sous qilaman.